assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari qovoq uchishini xalqona davolash uchun sharq tabobatidan tavsiyalar qovoq uchishini davolash uchun 2 osh qoshiq moychichak guli yarim choynak suvga 1 soat davomida damlab qo'yiladi shu damlamada ko'z chayib turilsa yaxshi samara beradi qovoq urug'i va yong'oq iste'mol qilib turish ham foydalidir yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariya qoldiring